Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz define bilan class bo'ladi, ya'ni OOP ga kirdik. Zotan bu Ruby tili OOP tillardan biri hisoblanadi. OOP nimaligini bilishlik uchun, ya'ni ko'p falsafaga aniqiga kirishni xolamayman, internetdan o'zlaringiz qidirsalaringiz ham bo'ladi. Xo'p, unaqada boshladik. Klassni ko'rinishdan boshlayman. Klass mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Oddiy klass, bo'mbo'sh klass, ya'ni mana bu klassni ko'rinishi, kodlar mana buni ichiga tushadi. Va buni tashqarisida klassda ichidagi narsalar chaqirilib olinadi. Hozir klassga biror bir nom berilmagan. Hozir men darsni boshlaganimda har bitta narsani doskanalni tushuntirishga harakat qilaman. Unaqada boshladik. Klass, yangi bir klass ochamiz. Klassda klassga bir ism berganimizda har doim eslingdan chiqmasdan klassda ismi har doim katta harfda yoziladi. Men programmam otini fasl qo'ydim chunki define bilan klassni ko'rsatib, ikkosini aralashtirib ko'rsataman, chunki qulayroq bo'lishligi uchun. Boshladik bo'lmasam, klassim oti kuz, ya'ni kuz deb nomladim. Kuz define oy. Ya'ni metodda otini oy qo'ydim. Ya'ni oy metodi puts qish kuzda qaysi oylar bo'ladi? Sentyabr, oktyabr va noyabr. Qo'yamiz. Eslingdan chiqib qolmasin, men yonga qo'yib ketyapman nimani. Class kuz. Eslingdan chiqmasin. Mana anaqa bo'lishligi uchun yozib ketyapman. Tushunarli-ya? Hop, yopdim. Davom etaman. Yana bitta ochaylik. Hozir e'tibor beringlar. Bu nimaga ochilib ketyapti? Ya'ni kuz klassiga ochilyapti ichiga. Havo. Kuzda qanaqa bo'ladi havo? Salqin. Yomg'irlik. Va shamol. Misol uchun nuqta yopamiz metodimizni va klassni ham yopamiz. Yana bitta yangi klass ochmoqchiman. Nomini qish qo'yaman. Eslab qoldilingmi? Har doim katta harfda bo'ladi, bekka yozib qo'ydim. Xolos, sizlar o'zlaringiz har bitta nimaga yozib chiqinglar. Def oy. Qaysi oylar bo'ladi? Dekabr, yanvar, fevral. To'g'rimi? Yopaman, yana bitta ochaman. Havo. Put bizda qanaqa bo'ladi? Sovuq, yomg'ir, qor. Klassimizni yopamiz. Yana bitta ochaman. Klass. O'zi aslida bitta, masalan, kuzda o'zi bilan ham ko'rsatsam bo'ladi hozir, lekin unaqa qilmayman. Qancha ko'p yozsalaring, shuncha ko'p ideyalar kelishligi mumkin-da. Kallaga bir kodda yozib turganlaringda boshqa ideya kelib qolishligi mumkin. Shuni hisobiga sizlar ham erinmasdan yozaveringlar. Ko'z, qish, shuna qilib. Bu darsni tugatganimizdan keyin sizlar o'zlaringiz uyga vazifasi oy, kuz, havo, shuna narsalar o'rniga boshqa nimalarni qo'yinglar o'zlaringiz. O'zlaring kelgan ideyalar, fikrlarni rejalashtiringlar-da, tekst redaktorda nima qilinglar, amaliyot qilinglar. Xo'p, qishdan keyin bahor keladi. Def oy. Put bahorda qaysi? Mart, aprel va may. Def havo. Qanaqa bo'ladi? Salqin. Salqin. Yomg'ir. Shamol. Agar bironta, ya'ni o'zlaringda fikr bo'lsa, o'zlaringiz qilib turganlaringizni qo'shib ketaverasizlar. Misol uchun men prosta misol uchun ko'rsatyapman, xolos buni. Klass bilan defni qanaqa ishlashligini birinchi pog'onasi, ya'ni
Hozir oddiy ko'rinishini ko'ryapsizlar. Keyin yana xudo xohlasa takomillashtiraman. Metodlarni ham takomillashtiraman. Yonida gets qo'shimchalari, argumentlar bo'ladi. Ularni ham ko'rsataman xudo xohlasa. Davom ettiramiz, klassni yopamiz. Va oxirgisi yoz qoldi. Def oy, ya'ni oylarda qaysi oylar bor? Puts, iyun, iyul, avgust. Havo qana bo'ladi? Puts, issiq. Issiq, yomg'irlik, shamol. Misol uchun. Klassimizni yopaman, tugatdik. Ekranni kattalashtirish sig'mayapti. Kuz, qish, bahor, yoz. Bitta kommentariy yozganligim uchun oranjli nimasi yo'q bo'lib qolib, oq rangda ko'rinyapti. Buni zarari yo'q. Ko'rdinglarmi? Klassning ismi har doim katta harf bilan yoziladi. Bu bitta klass. Mana bu bitta klass. Bu ikkinchi klass. Bu uchinchi klass. Va oxirgida to'rtinchi klass. Hozir klassimizni ishga tushirsa, ishga tushmaydi. Nimaga aktivatsiya holatga kelgani yo'q, ya'ni aktiv holatda emas. Aktiv holatga keltirishlik uchun pastga yoziladi. Har bitta mana bu katta harfda yozganlarimizni aktivatsiya qilishligimiz uchun bu birinchi klass, to'g'rimi? Buni aktivatsiya qilamiz. Xo'p, birinchi klassimiz oti kuzdi. Kichkina harfda kuz kuz deb yozamiz. Katta harfda keyin kuz nuqta new. Hozir mana birinchi klassimiz aktivatsiya bo'ldi. Tushunalingmi? Bu hozir aktiv holatda. Keyingisiga tushamiz. Qish. Kichkina harfda va katta harfda qish new aktivatsiya qilishlik uchun. Undan keyin bizda bahor. O'sha klass ismi nima yozilgan bo'lsa, o'shani kichkina harfda yozib turib, teng qilib turib, yoniga katta harfda nuqta new qilinadi. Tushunalingmi? Bahor, bahor. Hop, new. Va oxirgisi yoz. Yoz nuqta new. Hozir aktivatsiya holatiga keldi. Endi har bitta nimani aktivatsiya holatiga keltirib olganimizdan keyin ichidagi narsalarni bemalol chaqirib olsak bo'laveradi. Tushunalingmi? Ichidagi narsalarni chaqirishlik uchun, ya'ni ichida ikkitadan metod bor. Oy va havo metodlar. Ularning ismi havo. Havoni chaqirganimizda puts kelib chiqadi. Masalan, mana u issiq yomg'ir yozdagisini. Oyda yozda oyini chaqirsak bu kelib chiqadi. Ya'ni ichidagi metodlar. Tushunalingmi? Pastga tushiramiz va yozamiz. Bizda nima bo'lyapti? Kuz. Kuzda qaysi metodini chaqiramiz? Oy metodini. Oy metodini chaqiramiz. Okay. Tekshirib ko'raylik. Oyda nima turibdi? Sentyabr. Pastga tushiramiz. Kuzda havo metodini ham chaqiraylik. Programmamizni ishga tushirib ko'ramiz. Mana programmamning oti fasl. Mana ko'ryapsizlar. Sentyabr, oktyabr, noyabr salqin, yomg'ir, shamolli chiqyapti. Kuzda chaqirgan, to'g'rimi? Xo'p, xuddi shuni masalan boshqasini chaqirsak ham bo'ladi. Kuz. Bahorimiz bor bizi. Bahorda havosini chaqiraylik. Undan keyin yo kuzdan keyin qish kelardi. Qish, qishda havosini chaqiramiz. Bahorda ham havosi va yozda ham havosi. Men klassda ichidagi narsalar chaqiryapman hozir. Masalan, birinchi kuz bizda birinchida turibdi. Mana aktivatsiya holatiga keltirganmiz va aktiv qilib bo'lganimizdan keyin ichidagi narsani chaqiryapmiz. Kuz klassini ichidan oy metodini chaqir deyapmiz. Tushunalingmi? Xuddi shunga o'xshagan qish klassini ichidan havo metodini chaqiryapmiz. Aslida kuz metodida ham har bitta to'rali faslda ham ikkitadan metod yozib chiqqanmiz. Bu metodlarda ichiga faqat informatsiya yoziladi deb o'ylamanglar. Bekka misol uchun vaqt, soat, shunga o'xshagan narsalar, if shunga o'xshagan narsa ko'p narsalar kirib ketaveradi. Misol uchun metodning ichiga.
Tushunarlimi? Biz metodlar darsini o'tgan paytimizda obichni holatda o'tgan edim men, ya'ni ichiga faqat mana shunaqangi informatsiyalar asosi bo'lishligini o'zgaruvchi matn yoki nima edi? Lokalni peremennidan tashqari instance metodlar degan solishni o'rgatgan edim. Bu hozir ko'rganimiz eng obichni holatdagi OOP, ya'ni bu bilan seriozni programma qilib bo'lmaydi, lekin o'rgatishlik uchun obichni holatini ko'rsatyapman. Buni xudo xolasi keyingi darslarimizda takomillashtiramiz. Metodni ham yoniga input, ya'ni getslarni qo'yib, ajoyib argumentlar bilan bir front o'zgarish qilamiz. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Eslab qolinglar, yozinglar, amaliyot qilinglar va bitta yozilgan narsani bir-ikki marta o'zlaring qaytarib turib, misol uchun qaytargan holatda keyin asosiy mana bu so'zlarini kuz oylarda o'zgartirib, o'zlaring bironta programmacha yasaysizlar. Ya'ni klassni ichidan qana qilib narsa chaqirishlikni ko'rib oldiling. Oldin aktivatsiya holatiga keltiriladi va undan keyin ichidagi nimalarni, metodlarni chaqiriladi. Metodni chaqirishlikdan oldin aktivatsiya qilingan nimani, ya'ni betta boshqa o'zgaruvchiga nima qo'yapmizda, tushunarlimi? Keyin uni betta ikkinchi nimada chaqiryapmiz o'shan bilan metodini. Xo'p, tushunarli bo'lgan bo'lsa, agar tushunarli bo'lmagan bo'lsa, kommentariyada yozishlaring mumkin yoki guruhdan Ruby OSB degan guruh bor. Nimada turibdi? Guruhning nimasida? Videoning tagida informatsiyada. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.